Assalomu alaykum, do'stlar. Mana, tualetni ham kafelarni terib bitirdik. Только unitaz qo'yish qoldi va mana bu yerga shkaf bo'ladi. Keyin shkafga joy qoldirganmiz. Ming ismlar ichra takrorlayman isming, go'yoki hammasi tushga o'xshab ketar. Bu tushni ongimda